Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Hozir sizlar bilan Roblox o'yinida Snayperskiy zal o'ynaymiz. Ya'ni boshqacha Snayperskiy zal o'ynaymiz. Hozir. Unda boshladik do'stlar. Bu yoqqa chiq, bu yoqqa chiq. O. Ana do'stlar, bitta kill yes. Jigarlar, kanaliga obuna bo'lib, like tugmalarini bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Bu yerda turmaylik. Bu jigar. Mana mana. Qaranglar, qaranglar. Qancha joni bor bularni? Bitta do'stlar, ko'rdinglarmi? Xo'sh, bu tarafdan boraylik. Mana bitta odam yuribdi. Voy, qanaqa otdi bu? Xo'p, давай, давай, davom etamiz. Ha. Nima qilyapti bular? Qayerdan otyapti bu? Oh, assalomu alaykum. Mana senga kerak bo'lsa. Voy. Ko'rmay qoldim do'stlar, ko'rmay qoldim. Qoch, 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 otishyapti, qoch, qoch, qoch. Bu yerda odam bor. Ma. Qaranglar, qaranglar, qaranglar. Ma. Ko'rdinglarmi do'stlar, ko'rdinglarmi? Ma. Mana qarang, mana qarang. Ma. Ma. Voy, voy, mana qarang. Voy, baribir otdi-ya. Otdi-ya, otding-a. Men seni do'stim degandim ha. Mana bu qizil narsalar ko'rsatmayapti-da menga odamni. Давай, давай. Nahi, alnahi, mana. Voy, uzr do'stlar, so'kinib qo'ydim. Mana bunga qaranglar endi, bala. Xo'p. Davom etamiz. Bang. Mana do'stlar, hozir. Mana. Mana bunga qaranglar, hozir mana shu yerdan bittasi chiqadi. Hop. Voy. Ala do'stlar. Qalay, qalay o'ynayman ekan. Xullas, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ma. Ma yedi. Mana qarang, boshini chiqarib turdi. Uy. Ko'rdinglarmi do'stlar, ko'rdinglarmi? O'ynash kerak, o'ynash. O'ynash o'rganinglar do'stlar. Mana. O'ynash. O'ynash o'rganinglar do'stlar. Xo'p. Kellaring bitta bitta. Voy. Aldagandim-u. Aldaysan-ku Sardor. Nimaga birovni aldaysan? Xo'p do'stlar, endi bu tarafdan kim bittasi chiqarmikin? Bu tarafda hech kim yo'q. Bu taraflarni tozalaganman. Voy. O'yin tugab qoldi. Xo'p. Killarni ko'rsatmaydimi bu? Killarni ko'rsatmagan do'stlar, давай unda yana bitta o'ynaymiz. Endi boshqa zalga qo'yib berdi. Yurayman, yurayman, yurib, yurib, yurib o'ynasam meni hech kim otolmaydi. Qani kim bor? Asosiy o'lmagan kim bor? Oy. Oy. Bu nima? Bular meni bitta otganda o'laman. Nega men ularni ikkita otishim kerak? Xo'p, kim bor? Kim bor? Ha. Do'stlar, nimaga bular meni bitta otyapti? Men ikkita otishim kerak. Ana bitta kill, yes. Xo'sh. Mana bularga qaranglar. Voy. Xo'sh, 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 qaranglar hozir tepaga chiqmaymiz-da, pastda yurib bularni bitta-bitta qiramiz hozir. Mana shu chetda yuraymiz. Tak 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 tak. Hech kim yo'q. Mana shu yerda bitta odam bor-da. Hozir hozir hozir. Ana. Voy biling, nimaga bular nimaga unaqa qilyapti? Broni olibmikan yo bular? Biling. Qanaqa o'yin bo'ldi bu do'stlar? Birinchisi yaxshi edi-yu. Bu zalga unchalik tushunmayapman-da. Hop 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 hop. Kim bor, kim bor? Mana. Bu zalda headshot urish kerak ekan. Do'stlar. Buni qilyapti bular. Xo'sh, mana shu tarafda odam bor-da. Mana shu tarafda. Do'stlar, like tugmasini bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring. Shuniga bitta video chiqaryapman do'stlar, minutini oz-oz qilib, chunki agar ko'p video bo'lsa, minuti ko'p bo'lsa, uni hech kim tomosha qilmasligi mumkin. Shuning uchun oz-ozdan qilib katta video chiqaryapman. Hali xudo xolasa short videolarni ham qo'yib boshlaymiz. Endi esa bular meni qanday qilib bitta o'qda o'ldiryapti. Voy biling, qanday qilib bitta o'qda o'ldiryapti bu. Yo'q, men o'ldirmadim-ku. Mana shu yerdan bittasi chiqmasmikin? Voy biling. Ana bitta kill. Qanaqa qilib o'ldiryapti bular. Voy biling, do'stlar nima qilyapti bular? Qanaqa qilib bitta o'qda o'ldirishyapti? Qaranglar, qaranglar, bitta o'qda o'ldiradi. Mana. Report beraman bularga. Qanaqa qilib bitta o'qda o'ldiryapti bular? Hozir hech kim yo'q edi-ku. Tak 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 tak. Kim bor? Kim bor, kim bor? Mana shu tepaga chiqaman-da. Mana shu yerda bitta. Voy biling. Orqadan qanaqa qilib kelyapti bular? Men ham orqadan boraman. Orqadan boraman, orqadan boraman. Bu voy. Do'stlar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ham shu Roblox o'yinini o'ynaylikmi yo boshqa o'yin o'ynaylikmi yoki Roblox ichidagi boshqa o'yinni o'ynaylikmi? Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiring, like tugmasini bosing, obuna bo'lishni esa unutmang do'stlar. Barchaga xayr, keyingi videoda ko'rishguncha.